Hayotda har narsa bo'lishi mumkin. Kutilmaganda keladigan dard bu sinov deb bekorga aytishmaydi. Navbatdagi lavhada gap ketadigan Rametovlar oilasi ham oila boshchisining sog'ayib ketishi uchun hamyurtlarimizdan duo so'radi. Aktyor Jumadulla Rametovga Alzheimer kasalligi tashxisi qo'yildi. Asta tashlanayotgan qadamlar, ma'yus nigoh va yaqinlarning qo'llab-quvvatlashi bilan o'tayotgan kunlar. Aktyor Jumadulla Rametovga Alzheimer, ya'ni asosan xotira yo'qolishi bilan kechadigan kasallikning ilk belgilari paydo bo'la boshlagandi. U payt Saida Rametova Turkiyada serial tasvirga olish jarayonlari bilan band edi. Jumadulla Rametov mazalari qochganda aziz bolalarim hammalik doktorga olib borsa, o'sha paytda shunaqa endi ko'p kasal, joy yo'q. Uchib bora olmayapman. Karantin, hech qanaqa reys yo'q. O'shadan turib har kun otangga qara, doktorga obor, anotta dorisi bor, mana bitta ahvollari og'ir deyishyapti. Haqiqatan og'ir bo'lgan. 24 noyabrda 67 yoshni qarshi oladigan aktyorning betobligini ko'pchilik o'g'lining ijtimoiy tarmoqlardagi videolaridan so'ng bildi. Aziz Rametov esa farzand sifatida har kuni otasini ruhlantiradi. Jumadulla Rametov O'zbekiston davlat drama teatri aktyori. Shuningdek, kar soqovlar uchun maxsus surda teatr tashkil etgani bilan qadr topgan. Ikki farzandning otasi, ikki nabiraning bobosi. Kun aytiladiki men teatrga ish bermayapman, oyligimni olib tashlashdin endi mandan deydi. 45 yil ishlab qo'ydingiz-ku xuddim. Ammo ayni endi olsangiz, olsangiz ozgina oyligi etsam, yo, yoshligi berilsin, mani anaqa shtatim. Mayli, men o'sha 2 million pensiyamni olaman dedi. Mana qanaqa vijdonli. Men aytdim, men ozgina bo'lsa ham ba'zan uydi-buydi qilib to'ylarga borib, syomkalarga boraman. Bular biror marta teatrga xiyonat qilmagan. Alzheimer surunkali neurodegenerativ kasallik. 2006 yilda 26,6 million kishiga shu tashxis qo'yilgan bo'lsa, 2050 yilga kelib raqamlar yanada ortishi mumkin. Ko'pincha qisqa muddatli xotira buzilishlari, ya'ni yaqinda o'rganilgan ma'lumotni eslay olmaslik kabi holatlar bilan kechadigan xastalikni oila bir bo'lib yengib o'tmoqchi. Shu sinovdan biz chiroyli o'tishimiz kerak, to'g'rimi? Albatta. Orqaga qaytish yo'q. Yo'q. Kurashamizmi? Kurashamiz. Qo'l-qo'lga berib albatta. Xudo xolasa hali o'lmaymiz, hali yana xizmat qilamiz xalqimizga. Bizni so'rab kelganlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech kim kasal bo'lmasin ilohim. Ma'lum vaqt ilgari saraton xastaligini yengib o'tgan aktrisaning oldidagi asosiy vazifa turmush o'rtog'ini ham og'ir holatdan olib chiqish.